Assalamu alaikum, aziz Sharqi Turkistonlik muhojir qarindoshlarimiz. Hammangizga ma'lum, Avstraliya Sharqiy Turkiston jamiyati Sharqiy Turkistonda Xitoyning boshlatgan lagerlarida tutilib turibotgan 3 million qarindoshimiz, ota-singillarimiz, ota-onamiz, aka-ukalarimiz shularni qutqizish uchun Avstraliya parlamenti bilan munosabat qilgan holda, munosabatlik holda parlamentga sunish va Xitoy lagerlarini, nazi kamplarini, nazi lagerlarini taqtish uchun boshlatgan imzo to'plash faoliyatini hammaylan ko'ryapmiz. Birinchi kundan e'tiboran Sharqiy Turkiston tashkilotlar birligi ichidagi barliq jamiyatlar Turkiyada buni qo'llab-quvvatlab keldik. Va amaliy jihatdan bu imzo to'plash faoliyatini yurt ilgari suryapmiz. Bugundan e'tiboran bu imzo to'plash faoliyatiga sanoqliq kunlar qolganlik tufayli hadab qilingan sonni oshirish uchun barliq Turkiyadagi va boshqa dunyoning har qaysi yeridagi barliq xalq ommasini bu imzo to'plash faoliyatiga jiddiy hissa qo'shishini hadab qilingan sonni 2-3 qat oshirib o'tish uchun jiddiy hammaylarning safarbarlik qilishini orzu qilamiz. Onun üçün bu ekran arqalıq mən Türkiyə içindəki və Türkiyənin sırtındakı barlıq xalq ammasının Türkiyədəki təşkilatlar birliki cəmiyyətlərininki orqanları bilən, rəhbərləri bilən və başqa dövlətdəki müşü fəaliyyətini başqırıbatqan, tizimləbatqan qarindaşlar bilən mi alaqılış arqalıq ciddi hədəb qılınğan sanğa yetişimizgə həmkarlıq qılışınlarını tələb qılımız. Allah Teala hem eylenge ecer-i zimata kıysun, közlügen gayi maksatlarımızga yetkin nasip kıysun. Rahmet.